Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun ukamni xonadonida mana ustalar cho'tka qilib, zakonni qilib, mana shu tinikafonlarni bezab, yaxshi qilib berdi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz shularni. Narxlari arzon, hammasi zo'r. Ma'qul. Ustalar qo'li dard ko'rmasin. Shunday mana tiniki yasab bergan ukamizga ham katta rahmat. Chiroyli qilib, yaxshilab yasab bergan. Zo'r chiqdi. Ham arzon, ham chiroyli. Katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, bugun videolarimizni yana davom ettiramiz. Ro'za oylari bilan yana bir bor barchalaringizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bugun Samarqand viloyat Pazarg'om tumani Temirxo'ja mahallasiga yetib kelganmiz. Bu yerda tinikafonchi akalarimizni ajoyib tinikafon ishlari bilan sizlarni bir qator tanishtirib o'tamiz. Avval ham videolarni chiqarib borganmiz. Kirib videolarni ko'rib tomosha qilsangiz bo'ladi, baho bersangiz bo'ladi do'stlar. Va kirib kelgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan barcha opa-singillarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Do'stlar, kanalga chiroyli qilib layklarni bosamiz, sizlar uchun chiroyli videolarni davom ettirib boramiz. Boshladik. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, hurmatli kuzatuvchilar. Kirib kelayotgan xotin-qizlar bayrami bilan tabriklaymiz ayollarimizni, qizlarimizni. Mana bugun yana bir ishimizni tugatdik. Temirxo'ja mahallasidagi bu yerda kazira qismlarini tunikafon ishlarini qilib berdik va darvozaxonasini yangicha dizaynda tunikafon qilib berdik. Ko'rib chiqasizlar, baho berasizlar. Chekkalari endi fasonda, o'rtalariga tilla akrel yopishtirib berdik. Tunikalari 3,5lik masterdan foydalanilgan. Necha kvadrat qancha? 100 kvadrat. 100 kvadrat joy. Hamma narsasi ichida 135 ming so'mdan tayyorlab berdik. Faqat ketgan material hisob-kitob bo'ladi. Akrellar, agar qo'shimcha akrel qo'yiladigan bo'lsa, akrellar donasiga savdo bo'ladi. Masalan, kim talabiga qarab qo'yadi. Agar akrel kerak emas desa, tilla tunikadan ham nerjaveykanmi farqi yo'q. Tayyorlab beraveramiz. Hurmatli obunachilar, mana xudo xohlasa narxlar bilan tanishib o'tyapmiz, qisqaroq video qilyapmiz. Ko'rib baho berasiz, o'zlaringiz ham ekranda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaramiz. Xudo xohlasa sizlar uchun ajoyib kelishadigan narxlarda bo'ladi. Ilyos kanalidan ko'rib murojaat qilaman desangiz. Manzillar qaytarib o'tamiz. Samarqand viloyati Pazarg'om, ya'ni Temirxo'ja mahallasini sizlarga video syomkalarni olib boryapmiz do'stlar. Xizmatlar 12 viloyatga, akalarimizdan barcha materiallar o'zlaridan, hatto lisasigacha do'stlar. Hammasi o'zlaridan bo'ladi. Aloqaga chiqaramiz, gazini bosamiz, layklarni bosamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.